O'sha klinikalarda qanaqa muolajalar bo'lganini, o'sha nina qo'yishdi, o'sha Guanjoudagilar ham, boshqalar ham sizga nina to'g'risida. Guanjouga bordim dastlab chiqqan payti. Ular aytdiki, biz yuz tarafga qo'yolmaymiz nina, faqatgina oyog'ingizga, belingizga qo'yamiz. Mening oyog'im, belim bezovta qilmaydi. Undan keyin ular menga giyoh ichishni tavsiya qildi. Giyohlardan hech foyda qilmaganligimni bilaman, chunki juda ko'p giyohlar ichib ko'rdim. Shundan keyin ular aytdiki, men bo'ldi u yerda davolanishdan qaytib chiqib ketgandan keyin davolanishdan bosh tortdi bemor deb yozib berdi menga. Shundan bordimda, Tashmida yotdim. Tashmida ular ham nina qo'ymadi. Nina qo'yishini talab qiluvdim. Agar dedi biz yuz tarafimizga qo'ysak, nervlaringizga tegib ketsak, boshqa bir kasallaringizni chiqarib, og'zingizni qiyshaytirib qo'yishimiz mumkin yoki yuzingizda o'zgarish bo'ladi deb yuzlarimga umuman teginishdan qo'rqdi. Faqatgina oddiy osmokal bilan 10 kun davolandim. Hatto bir kunda 8 talab qo'ydi osmokalni, lekin hech qanday foydasi bo'lmadi. Obedgacha 4 ta, obeddan keyin 4 ta qo'yardi. Kuchaytiradigan eng kuchli ukollarni qo'yapmiz dedi, lekin hech qanday natija bo'lmadi. Shu Xorazmga ham bordim deganda. Qoraqalpog'istonga bordim. U yerdan ham hech qanday foyda topmadim. U yerda ayni karantin boshlanib qoldida, 8 kun turib, 10 kun turishimiz kerak edi. 8 kundan keyin yo'llar yopiladi, transportlar to'xtatiladi degandan keyin qaytib keldik. Lekin hech qanday foyda qilmadi u yerda. U yerda ham foyda bo'lmadi. Shundan faqat qidirib telefonda, Instagramda sizni nomeringizni topdim. Shu yerga keldim, Xudoga shukrki, mana ancha foyda topdim. Ko'zlarim yaxshi ochilyapti. Bunday uzoq vaqt ko'zimni ochib tura olmayman. Hattoki bir sekund ham ocholmaydigan paytlarim bo'lardi. Qo'lingiz bilan ko'targan bo'lsangiz yopilib qolaverardi, shunday. Ha, qo'lim bilan ko'tarsam ham ochilmasdi. Agar juda zo'rlik qilib ko'tarsam, pastki tomondan yopilib qolardi. Pastki tomonim ko'tarilib yopilib qolardi, tepani ko'tarsam. Keyin boya bir qarindoshingiz ham aytdingiz-ku, shu Odessagachami, qachonga, qayergacha? Bir amakimizning o'g'illari bor edi, Odessagacha bordi. U ko'zining orqa tomonida qon qotgan, tromb bo'lgan deyishdi. Lekin shu Odessa eng ko'zning eng zo'r davolaydigan joyi deganda, ular ham ocholmadi. Ko'zi umuman bir umrga ko'r bo'lib o'tib ketdi. Odessagacha bordi. Shu olamni